Avval xabar berganimizdek, bugun Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahrida mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar rahbarlarining norasmiy sammiti bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Hamkasbimiz Jobir Asqarov tashrif tafsilotlari haqida xabar qiladi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mazkur tuzilma O'zbekiston tashqi siyosatida muhim o'rin tutadi. Keyingi yillarda mamlakatimizning tashkilotdagi ishtiroki ancha faollashdi. Sammitlarda prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar bugun o'zining amaliy ifodasini topmoqda. Albatta, pandemiya tuzilma sammitlariga ham ta'sirini o'tkazmay qolmadi. 2020-yil dekabr va joriy yilning oktyabr oyida ular video konferensiya tartibida o'tkazildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga keldi. Pulkova xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni Leningrad viloyati gubernatori Aleksandr Drozdenko va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Prezidentimiz mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari rahbarlarining norasmiy sammitida ishtirok etdi. Unda shuningdek Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev, Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Qozog'istonning birinchi prezidenti Elboshi Nursulton Nazarboyev, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov, Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov va Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon ishtirok etdi. Sammitda pandemiyaga qarshi birgalikda kurashish, vaksinatsiya jarayonini tezlashtirish, iqtisodiyotni tiklash masalalari atroflicha muhokama qilindi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligini 2022-yilda rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari belgilandi. Bunda siyosiy, iqtisodiy va gumanitar yo'nalishlarga alohida e'tibor qaratildi. Savdo aloqalarining barqaror rivojlanishini ta'minlash, to'liqonli erkin savdo hududini shakllantirishni jadallashtirish va mustaqil davlatlar hamdo'stligi makonida transport aloqalarini mustahkamlash zarurligi ta'kidlandi. Milliy dasturlarni amalga oshirishda sa'y-harakatlarni birlashtirish muhim ekani qayd etildi. Sammitda mintaqada tinchlik va barqarorlikni ta'minlash masalalari ham atroflicha muhokama qilindi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi O'zbekiston uchun shunchaki fikr almashish yoki qarashlarni qiyoslash maydoni emas, balki bu tuzilma ustuvor yo'nalishlarda hamkorlik qilishning eng muhim institutlaridan biri hisoblanadi. Bu galgi sammit ham yilni sarhisob qilish va kelgusi rejalarni muhokama qilib olish uchun munosib platforma vazifasini bajardi. Unda tuzilma faoliyatini yanada yaxshilash, hamkorlikni rivojlantirish, global muammolar yuzasidan dolzarb tashabbuslar ilgari surildi va eng muhimi ularning har biri xalqlarimiz turmushi farovonligini oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Jobir Asqarov, Zayniddin Rahimxo'jayev, Rossiya, Sankt-Peterburg. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Sankt-Peterburgga amaliy tashrifi davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtiramiz.